Bola qizlarni olib chiqma bizaga. Вообще tomi ketgan, алкаш, shunaqa qizlar olib chiq. Bugun Ichib ichadigan qolib, dumalasin. Klublarda. Shanba kuni klubga boraylik, Azamat aka. Yep, san bilan yuraverib ajrashib ketma yana. Klubma klub. Ali Balatga ham olamiz. Uringlar, do'stlar, bitta uringlar. Uringlar, hazil huzul o'zini yo'liga. Bitta 5. Azamat aka, mani yutish qiyin, man ancha munchasini xo'rlab kelolmas, siz kim bo'lib qolibsiz? Nega mana shu raund san yutaman? 0-0 hali счёт ing. Agar yutmasangiz, borganimda пиздец. Nimaga erksan? Qayerga boramiz o'zi? Farqi yo'q. Bo'ldi, любой o'zi ham nima deb Digariga eritaman, olib hamma. Ha? Digaviga olib kiraman man sani. Oh, bila, digavi bugun depoziti yo'q kunda jalab o'shanga olib kirmoqchisiz mani. Layk, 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 o'g'lar. Depozit bor. Hamma layk bossin. Xoriga, xori tekin-ku bunga, olib kiraveraman xoriga. Xori 12 gacha yoki? Ha, 12 gacha emas, 1 gacha ham ishlayveramiz. Layk bosamiz, onasini emsin, bosinglar, plishlar. Hamma layk bossin. Alimardon bilan urib onasini emsin. Layk bosib gul tashlanglar, go. Alimardon Manda kecha man 700 sanga odam kirib bor, layk 10 ka urdim, bossin. 5 kasini ur. Nima deysiz, ey? Alimardon O'zbekiston kecha 10 ka urdim, 5 kasini qaytarib ursin хотя бы. 10 ka urdim-ku. 500 ta odam onasini emsin, bitta ham gul yo'q, e. 500 ta odam. Mayli, arzon hafta bozor men uchun zapravka qilmang, kartamni tashlab beraman, o'shanga o'tkazib olsangiz ham bo'laveradi. Samarqand. Azamat akani yuziga shunaqa gaplar gapirib. Обмен qilib kelaman. Maza qilamanda. Alimardon обмен qilib kelaman deb. Igna chixel, nashmo chixel. Rahmat. Agar zapravkangiz bo'lmasa aytib qo'yavering, nima? Hafta bozor aka. Rahmat shunchalik, hazillashyapman. Давай, 3x ta kim bor? Somsalar yopildi-da aka. Somsa yegani bormaymiz yoki men 3 kundan beri o'zi dietamni buzdim. Bitta ponchik. Boxabar abimmi? Boxabar. Vohani vayas bilmadim. Ko'chaga o'tiradigan joy. Yana 20 talik gul beringlar. Bitta yana bitta ponchik. Ha, vayashbami?